Assalomu alaykum, mahrqullar kanalining aziz muxlislari. Yana sizlar bilan kanalimiz orqali uchrashtirganimdan juda ham xursandman. Doimo sog' bo'linglar. Bugun sizlar bilan birgalikda mana bunday baklashkadan guldon yasashni ko'rib chiqamiz. Buning uchun mana bu tag qismini qirqib olib tashladim. Mana bu joyda 11 santimetr qoldi. Mana shu 11 santimetrni olib qolib, qolganini 10 santimetr, 10 santimetr olib qolib, qolganini qirqib oldik. Endi buni qog'ozini olib tashlaymiz. Tak qismiga kardon yopishtirib olamiz. Buni uchun qo'yib chizib olamiz. Avval chizmasdan yopishtirib olishimiz ham mumkin. Pistolet kleyda mana bu baklashkamiz tag qismini kleylab olamizda mana bu o'rtasiga qo'yib olamiz. Buni endi kardonini qirqib olamiz. Aylantirib qirqib olamiz. Aboy bor edi. Aboyni olib, endi mana bunga yopishtirib olamiz. 1 santimetr uzunlikda olganman. Qaytarib ichiga qaytarish uchun endi buni kleylab yopishtirib olamiz. Mana shunday aylantirib yopishtirib kelamiz kleylab. Mana yopishtirib oldik. Endi mana bu chekkalarini ham aylantirib yopishtirib chiqamiz. Aylantirib yopishtirib olamiz. Mana kleylab oldik ichini ham. Endi mana bu tag tomoniga ham aboyimizdan yopishtirib olamiz. Uni atrofini ortiqchasini qirqib olamiz. Mana tagiga ham yopishtirib oldik. Mana shu holatda bo'ldi. Endi buni qo'yib, yana aboydan qirqib olamiz. Mana bu jigarrang aboydan 6 santimetr, bu tomoni ham 6 santimetr. Mana shunday to'rt burchak qirqib olamiz hamda buni aylana shakliga keltirib olamiz. Mana bu burchaklarini qirqib olamiz.
Bunaqa aylana shaklidan 17 yoki 18 ta olamiz. Men bu vazani kichikroq baklashkada qilib ko'rgan edim. Unga 16 ta ketgan edi. Taxminiy 18 ta olaveramiz. Ortib qolsa zarar yo'q. Mana shunday dumalar qirib bo'lgandan keyin buni bunday abayga qo'yib turib shunday aylantirib aylantirib dumaloqchalarni qirib olamiz. Mana bu oqishroq abo'yi bor edi. Bundan ham bu to'rga to'r. Santimetrga bu tomoni ham 4 santimetr abo'yi oldik. Buni ham burchaklarini qirqib dumaloq shaklga keltirib olamiz. Bu ham 18 ta yoki 17 ta bo'lish kerak. Ko'ramiz oxirida nechta bo'lishini. Mana shunday holatda dumaloqchalar qirib olamiz. Endi bu katta dumaloqni o'rtasiga bu kichkinasini yopishtirib chiqamiz. Kichkinasini kilaylab olamiz. O'rtasiga yopishtirib olamiz. Mana shu holatda yopishtirib chiqamiz. Mana 17 ta aylanalarimizni yopishtirib oldik. Endi buni mana bu joyiga klei surkab bunday qilib yopishtirib olamiz. Mana shunday barg shaklida bo'ladi. Buni qilib qo'yamiz. Xohlagan tomonlaringga surkib olib, burchakma burchak qilib yopishtirib olasizlar. Hammasini shu holatda yopishtirib chiqamiz. Mana hammasini yopishtirib oldik. Endi mana bu tagiga bularni ham kilaylab olamiz. Arqa tomoniga kilay surkaymiz. Juda ham chiroyli vaza chiqadi. Agar abo'ylaring bo'lmasa, rangli qog'ozlardan ham qilishlaring mumkin. Mana bu chekkasida ozgina joy qoldirib, betgan ekan yopishtiramiz yana. Mana shu holatda aylantirib olamiz. Mana oxirgisini yopishtiryapman. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, o'n. O'nta ketibdi. Demak, yigirmata ketadi. Tepasiga ham yana yopishtiramiz. Endi tepa qismiga mana bu orasiga yopishtiramiz. Tepa qismiga ham 10 ta ketadi. Demak, 20 ta katta aylana, 20 ta kichkina aylana olamiz ekan tayyorlab.
barglarimizni orasiga yopishtirib chiqamiz. Mana shu holatda. Mana yopishtirib oldik, juda ham chiroyli. Endi mana bu tepa qismiga yana mana bunday aylanani mana shuni aylana olib oldim. Hozir o'lchab ko'ramiz. Yigirma turga. Yigirma ikki. Hamma tomoni teng bo'lishi kerak. Hozir mana bir tomoni yigirma to'rt edi, uni ham yigirma ikki qilib oldim. Mana bu tomonini ham, bu tomoni ham yigirma ikki. Aylana bo'lishi kerak. Buni mana ikki taxlab turib varonka shaklida yopishtirib olamiz. Mana shunday yopishtirib olamiz. Mana shunday varonka shaklida qo'yib oldik. Endi buni chizib olamiz. Aylantirib chizib olamiz, to'g'rilab. Mana belgilab chizib oldi. Endi chizig'imizdan jichcha pastrog'idan aylantirib qirqib olamiz. Bunga qo'yib oldik. Endi mana bu chetini kilaylab buni ichiga yopishtirib olamiz. Ichkarisiga kilay yopishtirib, kilay surkab aylanamizni yopishtirib olamiz. Endi mana bu chetiga ochroq abo'yimizni yopishtirib chiqamiz. Yopishtirib keyin orqasidan yana kilaylab qo'yamiz mana shu holatda. Endi mana bu joyiga ham mana shundan yopishtirib qo'yamiz. Mana yopishtirib oldik. Endi mana bu pastki qismiga ham yopishtirib olamiz. Endi mana bu chekkasiga mana bunday munchaq bor edi. Xohlagan bezaklaring bilan bezatishlaring mumkin. Bunda gulim bor. Buni endi vazamiz oldi tomoniga yopishtirib qo'yaman. Mana shunday bir chiroyli vaza bo'ldi. Sizlarga ham yoqqan bo'lsa, qilib ko'ringlar. Juda ham chiroyli. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi videogacha xayr.